Tez texnika geologlarniki. Burovoy texnika bo'ladi, manziki. Oshini balonni almashtiramiz. Diskasi kelgan bu 14.00R20. O'rniga 16.00 ni taqamiz. Michelin balon. Bu Continental. Continentalni almashtirib, Michelin taqamiz. Bu kulsasi bor. No, lekin bez kamerani. Bu kamera qo'yilgan mana. Buni ham bez kamerani qilamiz. Mahmudida lishni uzori bor ekan vannasi. Shuni hisobiga havoni ushlab qoladi. Men vannani hisobiga. Og'ir balonlarni yuklash uchun lifehack ko'rsataman hozir. Kamera balonni, biz kamera balon qo'yib oldik.